Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi sayyor darsimizda ana geologiya zalimizda eng chiroyli zallardan bittasi, eng katta zallardan bittasi asosiy zalimizda boshlaymiz. Endi bu muzeyimiz tarixi haqida ozgina qisqacha ma'lumot berib kelsam, hozirgi kunda bizning fondimizda 50 mingdan oshiq minotozislar ekspozitsiyasi to'plangan. Bular hattoki bizda mana janubiy qutb bilasizlar, janubiy qutbda bizda katta qit'amiz bor. Qit'amiz nomi nima edi? Antarktida qit'asi bor. Shu yerdan ham olib kelingan namunalarimiz bor. Hattoki fazodan tushgan, ya'ni kosmosdan tushgan bizdagi eksponatlarimiz bor. Bular haqida biroz keyinroq ma'lumot berib ketaman. Ushbu zalimizda hozir 2000 dan oshiq mineral va tozalar ekspozitsiyasi qo'yilgan. Endi yurtimiz hududida nima bor? Shulardan boshlasak. Mana eng ko'p tarqalgan mineraldan bittasi fluorit. Kimyoviy tarkibi bo'yicha kalsiy va fitor elementlardan tashkil topgan. Mana hozir ko'rib turibsiz, fluorit turli ranglarda kelyaptimi? Ko'rasizlarmi rangini? Hozir shu fluoritimizni 500 gradusgacha qizdiradigan bo'lsak, rangsiz bo'lib qoladi. Rangsiz bo'lib qolgan sovigan fluoritimizga rentgen nurlarini yo'naltiradigan bo'lsak, yana rang-barang holatiga qaytadi. Bu holat fan tilida luminesensiya deb nomlanadi. Yana shaffof fluorit bo'ladi. Qachon shaffof bo'ladi? Rangsiz bo'lishi kerak. Suvga pastki qismiga, ya'ni shaffofliklarimizning pastki qismiga kitobni yoki o'sha bir jurnalimizni, gazetani qo'yib turib bemalol o'qiydigan bo'lsak, bunday fluoritimiz bizda shaffof deydi. Bunday fluoritlardan bizlar optik linzalar olamiz mikroskop teleskoplar uchun. Asosiy ishlatiladigan joyi bizda metallurgiya sohasida bu fluoritdan fluoritlar olinadi. Metallni tezroq eritish uchun. Mana hammamiz bilamiz, temirga o'xshagan yoki wolframga o'xshaydigan bizda qiyin eriydigan metallarimiz bor. Mana wolfram haqida gapiradigan bo'lsak, 3888 gradus haroratda suyuq holat ko'tadi. 5900 gradusda o'sha quyosh fotosferasidagi atrofidagi haroratga teng harorat bo'lganda suyuq holatdan bu holatiga o'tadi. Mana bu shu katta haroratda eriydigan moddalarimiz, metallarimizni tezroq erish uchun metallurgiya asosan fluoritlar olinadi, ya'ni fitordan fluoritlar olinadi. Mana bu yerda hozir bizda bitta mineralimiz qo'ygan. Bu mineralimiz turmalin deb nomlanadi. Turmalin so'zi o'zi seyloncha so'zdan olingan bo'lib, rang-barang tosh degan ma'noni anglatadi. Hozir shu ushbu eksponatga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, kristallari uzun prizmatik va quyosh nurlariga o'xshagan tarqalgan holatda ko'rishimiz mumkin. Mana bu holatda radial shulasimon yoyilgan kristallar to'plami deb baho berishimiz mumkin. Turmalinni o'zi nima? Turmalin murakkab tarkibli aminosilikat bori mineral hisoblanadi. Endi turmalin so'zi o'zi qayerdan kelib chiqqan degan fikrga haqida ma'lumot beriladigan bo'lsa, mana shu ushbu kristallardan fotosuratlardan foydalanaman. Mana hozir ko'rib turibsiz, bitta kristallda bir nechta ranglar, ko'ryapsizmi? Turmalin so'zi seyloncha so'zdan olingan bo'lib, rang-barang tosh degan ma'noni anglatadi. Birinchi bo'lib bu asosan Portugaliyalik dengizchilar tomonidan Seylon oroliga borishganda Seylonda qimmatbaho toshlar bor. Yoqutlar, o'sha yoqut kabi o'sha spinel shunga o'xshagan qimmatbaho toshlar ichida bular ham o'sha rang-barang bo'lganligi uchun hali shu davrda noma'lumki, lekin qimmat darajasi nima deydi buni ranglarida. O'ziga xos bo'lganligi uchun buni ham Seylondan olishdi. Endi keyingi tarix haqida gapiradigan bo'lsak, bu dengizchilarimiz bilasizlar, ko'pchilik tamaki chekishadi. Tamaki kullarini o'sha turibkada chekishadi tamakini. Turibkanida kulli bo'lgandan keyin tozalash niyatida o'sha yonida qarasib-da kristall yotdi. O'sha kristallni olib turib, tamakini davomda o'shaga solishadi. Ya'ni turibkaga solishgandan keyin bu tamaki kullarni tortish boshlaydi. Hayron qolib, qo'lidagi kristallni yerga tushirib yuborsa, o'sha xarita yonida yozgan daraxt qobiqlari, mayda qog'ozchalarni tortish boshladi. Mana bu xususiyat bizda ya'ni elektrozaryadga ega bo'lish xususiyati bizda, shuning uchun turmalinni Seylon magnitida ham deb nomlanishadi. Bu xususiyatni birinchi bo'lib fransuz ximiklari Jacques Curie bilan o'sha Curielar oilasida Maria Curielar buni elektro o'sha ya'ni magnitli xususiyatiga bog'liq ekanligini ya'ni isbotlashga harakat qilishdi. Buning uchun ya'ni o'shani bilasizlar, mana bizada qo'rg'oshinda bitta mineral bor, qizil suvlik deyiladi. Elak olishda elakka tolalarini o'sha o'tkazadigan, ya'ni elakniydigan moddamizni tolalarini ipakdan to'qishdi. Va o'shanda elakdan o'tkazilganda
qızıl surik, ya'ni qızıl qorg'oshinimiz kristallarini bir uchiga tortiladigan bo'lsa, turmalinni mayda kristallari ikkinchi uchiga tortilishni boshladi. Mana bu o'sha elektr ishqalanish kuchiga ega bo'lganligi uchun fizikalik xususiyatlar aniqlandi. Umumiy hozir oladigan bo'lsak, bu o'sha 0.6 megaamperga tok atrofida tok hosil qiladi, ya'ni o'zini xususiyatlari bo'yicha. Yana boyiga ko'rinishda yana bitta ko'rsatib o'taman, mana qaranglar, bitta kristallimizda bir nechta kristallar ko'rasizlar, ranglarni ko'rishimiz mumkin bitta kristallimizda bir nechta ranglarimiz. Turmalin juda ko'p ranglarda bo'ladi. Mana bizda qorasi sheril deb nomlanadi. Sheril nemischa so'zidan kelib chiqqan bo'lib, ya'ni o'sha bu o'ziga xos bo'shoq, ali kerakmas degan ma'nolarni ham bildiradi. Turmalinda mana och pushti qizil rangdagisi bor, ko'pchilik yoqutlar bilan adashtiradi. Yoqutlarga o'xshagan bo'lganligi uchun mana rangi ishlab beradigan bo'lsak, yoqutga o'xshagan qimmatbaho tosh olishimiz mumkin. Mana shu ko'rinishdagi yoqutga o'xshagan qimmatbaho toshimiz. Bu och pushti rangdagi turmalin emas, fan tilida rubelit deb nomlanadi. Birinchi bora Uralda topilib, 1 rublga sotilganligi uchun shunday nom berilgan. Turmalin bundan tashqari mana jigarrang rangda ham keladi, mana ko'rasizlarmi? Jigarrang rangdagisi dravit deyiladi. Bundan tashqari to'q yashil rangda kelishi mumkin. Yoki och yashil rangda kelishi mumkin. Mana bularimiz bizda verdelit deyiladi. Bizda hozir men sizga fotosuratlarda ko'rsatdim, och yashil rangdagisi va to'q yashil rangdagi. Nimaga endi bittasi och yashil rangda, ikkinchisi to'q yashil rangda bo'ladi? Asosan bu yerda xromofor fermentlarga bog'liq. Agar xlor ionlari bilan xromofor element sifatida ishtirok etadigan bo'lsa, bizda och yashil rang hosil bo'ladi. Agar bizda endi vanadiy, xrom boshqa minerallarimiz xromofor element sifatida ishtirok etadigan bo'lsa, to'q yashil rangdagi bizdagi ranglarimiz hosil bo'ladi. Turmalin bundan tashqari mana ko'k rangdan ham keladi. Ko'k rangdagi turmalinimiz fan tilida indigalit deyiladi. Indigo so'zi latincha so'zdan olinib kelgan bo'lib, bu moviy ko'k degan ma'noni anglatadi. Bundan tashqari mana o'ziga xos bir ko'rinishlardan bittasi tarvuzga o'xshaydimi yo'qmi? Shakli shamoyili bo'yicha polixrom turmalin yoki tarvuzsimon turmalin, xalq tilida tarvuzsimon turmalin deyiladi. Bu Braziliya davlatida shu topilgan turmalin bo'lsa, mana bunisi Afrikada topilgan tarvuzsimon turmalin mana. Tarvuzga o'xshaydi, shakli shamoyili bo'yicha, ranglari bo'yicha. Lekin mana ko'rinishda. Mana bu ham Braziliya davlatida topilgan tarvuzsimon turmalin emas, mana Braziliya davlatida topilgan. Tarvuzga o'xshaydimi yo'qmi? Endi mana sizlar hozir turmalinni turli ranglarda bo'lishini sizlarga ko'rsatib ketdim. Turmalinni rang-barang toshligi ekanligiga o'zlar ana ko'rib isbotini ko'rdinglarmi? Hozir men sizlarga ushbu tarzda, ya'ni sayyor darsimizda o'tishdan asosiy sababi o'sha bor mineral bo'lgan turmalindan, murakkablar kamina silikatli turmalindan osonroq o'rganishlar uchun va ranglari bo'yicha o'rganish bo'yicha guruhlar bo'yicha o'rganiladigan bo'lsa, bu ham qiziqarli va o'sha o'ziga xos, ya'ni o'rganish darajasi osonligini bildiradi. Keyingi mana ekspozitsiyalarimizda va vitrinamizda haqiqiylar ham qo'yilgan. Mana oladigan bo'lsak, o'zimizda lola bulo degan konimiz bor, pigmentit konida bizda sheril degan tur uchraydi. Bundan tashqari mana yurtimiz hududida pomir tog'laridan mana tutashgan joylarni oladigan bo'lsak, jigarrang rangdagi shu dravit degan bizda turmalinlarimiz uchraydi. Endi litiyga boy joylarda oladigan bo'lsak, asosan litiy mineraldan, ya'ni boyigan tojinslardan oladigan bo'lsak, bizda o'sha rubelit degan turlari ham uchraydi. Ya'ni rubelitimizni boya aytib o'tib ketdik, ko'pchilik yoqutni adashtiradi. Ishlab beradigan bo'lsa, yoqutga o'xshagan qimmatbaho tosh olishimiz mumkin. Endi mana mashu qorasini ham bizlar bu ishnasa yaramas ekan deb o'ylamasligimiz kerak. Ya'ni sheril degan turini bu yer yuzidagi yagona mineral, quyosh nurlarini o'ziga qabul qilib, atrofida 0.6 megaamperda tok hosil qiladi. Ya'ni hech qanaqa ortiqcha qurilmalarsiz, boshqasiz. Turmalinda hozirgi kunda ishlatilayotgan sohalari juda ko'p. Endi mana oddiy bilasizlar, suvni bizlar iste'mol qiladigan suvimizni quvurlarda yoki o'sha tabiiy o'zanlarda, dambalarda ham suvlar keladigan bo'lsa, ma'lum miqdorda baribir, ya'ni zararlanish anaqasiga ega bo'ladi. Endi buni xususiyati shundaki, bunda o'sha ishqalanish natijasida elektr toki hosil bo'ladi va maxsus shu filtrlar qilingandan keyin bu o'ziga o'sha elektr zaradiga ega bo'lgan og'ir metallarimizni o'ziga tortib olish xususiyatiga ega bu.
Shuning uchun ko'pgina hozirgi zamonaviy o'sha suv filtrlari ishlab chiqaruvchi, ya'ni firmalarimiz yoki o'sha o'ziga xos bo'lgan aqalarimizda buni ham shu yo'llarda ishlatilishi mumkin. Endi turmalinni boshqa minerallardan qanday biz ajratib olishimiz mumkin deysiz? Turmalinni o'zi bir qaraganingizda ko'pgina boshqa minerallarga ham o'xshab ketadi. Shakli shamoyili bo'yicha o'zini o'ziga xos xususiyatlardan buni bitta-bitta diagnostik belgisi qilib biz olishimiz mumkin kristallarning tuzilishi. Kristallarni bitta kristallni olib turib sindiradigan bo'lsak, asosan sferik uchburchak. Sferik deganda, ya'ni doirasi mavon, o'sha qobiqsimon uchburchakni hosil qilganligi uchun boshqa o'ziga o'xshagan qora rangdagi minerallar yoki shunga o'xshagan minerallardan bizlar ajratib olishimiz mumkin. Bitta belgilardan biri hisoblanadi. Va buni hosil bo'ladigan tog' jinslariga qarab turib ham bizlar ajratib olishimiz mumkin. Bir ajoyib ekspozitsiyamizdan bittasi cho'l atirgullari nomiga ega bo'lgan mana gipsimni qonining o'sishmasini ko'rishimiz mumkin. Endi bu atirgullar druzasi dunyodagi eng katta cho'limiz Sahara Kavr deb kelingan. Sahara Kavr qayerda joylashgan? Afrika qit'asida. Dunyodagi eng katta cho'limiz shunga o'xshagan mana shaklda shamolli rivojlanish uchun mana shu atirgulimizga 40 yildan 50 yilgacha vaqt ketadi. Qanaqa bunaqa shaklda bo'lib qoldi degan savol berishingiz mumkin. Buni shakllanish haqida aytaman. Mana bilasizlar, cho'llik hududlarda yuradigan bo'lsangiz, kun davomida bizda juda qattiq isiydi. Kechki payt yana bizda o'shanaqa yanimizda cho'lda sovuqroq havo bo'ladi, sovuq havo hukmron bo'ladi. Endi bu yerda bizda Hind ummonidan esayotgan shabadamiz, o'sha shabadada ertalab anaqa yanimizda ya'ni shudring tushadi. Qum yuzasiga, o'sha mayda qum yuzasida, mayda donalar yuzasidan quyoshni ilk nurlarida bo'yiga shudring tomchilarimiz qumga singib ketadi. Singib borgandan keyin bu mayda dispers holatda yotgan, ya'ni kukun holatda yotgan bo'yiga gipsimizni biriktiradi suvimiz. Endi kimyo formulasi bo'yicha oladigan bo'lsak, kimyo formulasi kalsiy sulfat va 2 atom suvdan tashkil topgan. Endi bunga boyiga anaqalarimizda suv eritmaga keltirgandan keyin qattiq moddamizda, ya'ni muhitimiz rivojlanishiga, ya'ni bizga kristallarimiz shakllanishiga bu qattiq tog'jon jinsi bo'lmaganligi uchun qumimiz bitta kristallimiz bir tomonga, o'ngga bittasi chapga, bittasi pastga va keyingisi yuqoriga o'sadi. Mana shu holatda qonining o'sishmasi yuzaga kelgandan keyin mana bizda atirgulga o'xshagan shaklni hosil quvvatda. Hattoki mana mayda qum zarralarini ham shu gipsimizni o'zini yuzasida ko'rishimiz mumkin. Agar toza gips bo'lganda buni rangi oq bo'lardi. Xuddi shunaqa holatda biz ko'rishimiz mumkin o'zimizning qizil qumcho'llarda ham uchraydi gips druzalari, lekin bundan kichikroq hajmda. Bunda bunaqa katta hajmda emas. Endi nimaga endi bizning qizil qumdagi kichkina, Sahro Kabirdagi katta deyishingiz mumkin? Asosiy sababi bu qizil qum hududidagi dengiz ostida uzoq bo'lmaganligi va o'sha tuzlarimizni o'sha kalsiy sulfat ko'rinishda yoki o'sha boshqa ko'rinishlarda yani tuz cho'kindan kamroq bo'lganligi. Sahro Kabir juda katta vaqt davomida, uzoq vaqt davomida dengiz ostida bo'lganligini, okean ostida bo'lganligini natijasida bu yerda shu ko'proq shu gips tuzlari yig'ilganligidan mana bizda shunaqa ajoyib shakllar hosil bo'ladi. Hozir endi bu Sahro Kabir Jazoir davlatini hududiga kiradi. O'sha davrlarda bu 60-70 yillarida, 20 asrning 60-70 yillariga to'g'ri kelishadi. Shu davrda bizning hududda geologlarimiz Afrikada, ya'ni qazilma ishlarini olib borishda, o'sha geolografik ishlarini olib borishda qatnashganlari uchun va o'zimizdagi mana talabalarimiz, sohaga ishlayotgan mutaxassislarimiz gipsi qonuniyatlar mana shu shakllanishini, kristallik morfologiyasini bir ko'rinishini ana bizaga olib kelib ko'rsatishdi. Hozirgi kunda Jazoir davlatiga borib buni sindiradigan bo'lsangiz, bu o'sha qo'riqlangan hududga kiradi, jarimaga tortilishingiz mumkin.
Pastda mana amitis turibdi. Amitis o'zi bu bizda qimmatbaho tosh hisoblanadi, yarim qimmatbaho tosh. Amitis bu kvarsni binafsharang turi hisoblanadi. Kvarsimiz agar shaffof bo'ladigan bo'lsa, biz uni tog' billuri deymiz. Sariq rangda bo'ladigan bo'lsa, sitrin deymiz. Qora rangda bo'ladigan bo'lsa, marion deymiz. Yashil rangda bo'ladigan bo'lsa, xrizopras deymiz. Endi bu ko'rinishda mana keladigan bo'lsa, bu bizda hozirgi ko'rinadigan bo'lsak, bizda shotka bor, druza degan terminlarni ishlatamiz. Hozirgi kunda bu ya'ni druzasini hosil qilyapti. Druza deganda bu o'sha o'ziga xos kristallarni o'sishmasini bir bo'shliqda, ya'ni bir bu kristallarning shakllanishi uchun bo'shliqli joy bo'lish kerak. Kimyoviy formulasi bo'yicha kremniy oksidi mana hozir qamrovchi tog' jinslarini ichida mana yorib chiqqan bitta ganimizda yorug' bo'ladigan bo'lsa, shu yorug'lar bo'yicha erigan holatda kremniy oksidi kelyapti va shu yerda muhit ya'ni bo'lganligi uchun, sharoit bo'lganligi uchun bizda shunaqa jodani hosil qilyapti. Bizda hozir yana yangi alohida zalimiz tashkil qilganmiz. Bu zalimizda Braziliyadan olib kelingan monokristallar bor. Dunyo bo'yicha eng qimmatbaho ametistlar Braziliya davlatida qazib olinadi degan fikr bor va ko'pchilik mutaxassislar tan oladi. Lekin mana o'zimizni Qo'rg'oshin kondan, Shamterikdan topilgan ametistlarimiz Braziliya davlatidan topib qazib olinayotgan ametistlardan hech ham qolishmaydi. Mana o'ziga xos bir ko'rinishda shaklga ega bizning mineralimiz. Mana ushbu vitrinamizda Qalmoqor konida mana hozirgi 21-asrning durdonasi bo'lgan eng yirik konlardan bittasi, mis parfili konlardan bittasi yurtimiz hududida joylashgan Qalmoqor koni hisoblanadi. Qalmoqor koni bizda qayerda joylashgan? O'zbekistonda Qoramato tizmasida joylashgan eng yirik konlardan biri hisoblanadi. Hozir yurtimiz hududida qazib olinayotgan misni 60% ulushi shu bitta konimizga to'g'ri keladi. Misni o'ziga xos diagnostik belgilardan bittasi uning rangi. O'zini rangi bilan boshqa tog' jinslarida ichida metallar ichida ko'proq o'zini bildirib qo'yadi. Mis oksidlanganda zelenko boshlagan, mana yashil rang ko'rishingizlar mumkin. Ko'rasizlarmi yashil rangga? Yoki mana ko'k rangga ketyapti, o'shalardan bittasi bizda azurit degan mineralimizni hosil qiladi. Asosan bu kimyoviy anaqasi bo'yicha oladigan bo'lsak, bu yerda asosan bizda Qalmoqor konida malaxit degan bizda ham bir misni bir sayqal beruvchi o'ziga xos, ya'ni minerallardan bittasi bor. Ishlov beradigan bo'lsak, shu biz dekorativ qoplama, ya'ni bizda toj minerallardan bittasini olishimiz, xomashyo olishimiz mumkin. Endi mana shu ekspozitsiyamizda asosan bu shu konda yoki shu hududga xos bo'lgan, ya'ni bizda misni qayerdan qidiramiz degan savol tug'ilishi mumkin. Mis asosan nordon magmatik tog' jinslari bilan bog'liq. Nordon magmatik tog' jinslarimizda kremniyozon miqdori 66% gacha bo'ladi. Nordon magmatik tog' jinslariga o'sha bizda cho'kindi tog' jinslaridan kontakt qismida bizda asosan mis konlari hosil bo'ladi. Ushbu bizdagi madanlanish, olmaliq madanli maydonida madanlanishi asosan grand diaritlar, diaritlar, diarit porfirlar, o'sha porfir tuzilishiga ega bo'lgan magmat tog' jinslarimiz bilan bog'liq. Porfir degani o'zi nima degani? Biz shuni tushunib olishimiz kerak. Porfir so'zi endi bu ya'ni tog' jinsimiz ichida minerallarimiz o'ziga xos shishasi man ko'rinishda, cho'zinchoqroq ko'rinishda alohida-alohida donalarni, bo'rtmalarni hosil qiladigan bo'lsa, bunday tuzilishga biz porfirsimon ko'rinish deymiz. Mana bu yerda shu qamrovchi tog' jinslariga qarab turib, biz qamrovchi tog' jinslaridagi ichidan biza qanaq biza topishimiz mumkinmi degan savolga javob olishimiz mumkin. Ana o'sha yerda mana ohak toshlarimizni ko'rish mumkin. Ohak toshlari mana kontakt qismlarida o'ziga xos mana madan o'zgarishlarini ko'rishimiz mumkin. Mana o'sha
asosiy o'sha madanlanishlar muhim ahamiyatga ega bo'lgan granit diorit porfirlarimiz, diorit porfirlarni umuman o'sha misr ushbu hududda hosil bo'lgan, ya'ni bizadagi madanlanishini ko'rishimiz mumkin. Mana o'ziga xos raynada ko'rinishlarda kelgan. Hozirgi kunda misdan tashqari bu hududda oltin, molibden, rux, qo'rg'oshim, umuman olganda 9 dan oshiq, ya'ni metallar 128 dan oshiq mineral topilgan. Sanoat ahamiyatida hozir shundan faqat bizlar 9 ta metalni ishlatyapmiz. Sanoat ahamiyati deyilganda nima degani? Degan savolga javob berib ketadigan bo'lsak, hozirgi kunda bizlar ishlab chiqarishimizdagi, ya'ni madan ichidan bizlarga kerakli bo'lgan foydali komponentlarni sanoat darajasida ajratib olish imkoniyatini bera oladigan va o'sha qabul qilingan o'sha bizlarga zaxiralarda miqdori bo'yicha sanoat talabiga javob beradigan foydali qazilmalarimizda shu bizlar aytishimiz mumkinki, aytilyapti 128 ta mineral bo'lsa, hozirgi ilm-fan texnologik jarayonda bizda hozir bu yerda bor yo'g'i 9 ta metalni biz ajratib olyapmiz. Endi bu biz mana sizlar qo'linglarda. Kelajakda sizlar ichida mana bizda geokimyo degan yo'nalishimiz bor, metallurgiyada mana yo'nalishlarimiz bor. Qora metallar, rangli metallar, mana bizda misimiz rangli metallarga kiradi. Buni o'zini ajratib olish texnologik zanjirlari bor. Shu madanni ichidan qamrovchi tojinslar ichidan bu qanaqa minerallar hosil qilyapti, qanday birikmalar hosil qilyapti. Buni biz tushunishimiz uchun bizda kristallografiya, petrografiya degan fanlarimiz bor va bundan tashqari, ya'ni minografiya degan fanimiz bor. Minografiyamiz bu madanli minerallarni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Bu yerda asosan mana shu misimiz bizda qanaqa holatda kelyapti? Sof holatda kelyaptimi? Yoki shu birikmalarman kelyaptimi? Ko'pincha bu yerda sulfidli birikmalarman birgalikda keladi. Shu sulfidli birikmalardan bizlar ajratib olishimiz kerak. Ya'ni hozir mana sulfidli birikmalardan olishimiz mumkin, piritni olishimiz mumkin, arsenat piritni aytishimiz mumkin. Shular ichidagi bizlar o'sha mis donalarining hajmini, kattaligini, misi yoki tuzlari bo'ladigan bo'lsa, bular qanaqa ko'rinishda keladi? Mana hozir malaxit haqida gapiradigan bo'lsak, 2 atom, 3 atom misdan, mis karbonatidan va gidroksiddan tashkil topgan. Agar shu yerda bitta atomga o'zgaradigan bo'lsa, 2 atom mis karbonati va gidroksid bo'ladigan bo'lsa, mana bizda azurit hosil bo'ladi. Nimaga endi o'sha bitta atom farqi bo'ladi? Bittasi ishqorli muhitda hosil bo'ladi, bittasi bizda kislotali muhitda hosil bo'ladi. Ya'ni buni bizda kislotalilik darajasi pH deb mana kimyo fanida belgilaymiz. Shuni miqdoriga qarab bir-biridan o'zgartiradi. Ko'pincha azurit pseudomorfozalar hosil qiladi. Pseudo so'zi latincha so'zlanadigan bo'lib, yolg'onchi tana degan ma'noni anglatadi. Mana ushbu kristalda, ya'ni tog' billurlarining yuzasi bo'yicha mana yupqa gardni hosil qilyapti. Ushbu gardni tushunmagan odam, dastlabki kirib ko'rgan odam kristal shunaqa rangda bo'lar ekan degan fikr biladi. Aslida bu shu yolg'on ma'lumot bo'lganligi uchun, ya'ni pseudo, ya'ni yolg'on tana hosil qilganligini ko'rishimiz mumkin. Azurit tuzlari bizda meditsinada ishlatiladi, qishloq xo'jaliklarida. Asosan misol ishligi bizda shu xomashyo sifatida, ya'ni ichidan mis ajratib olishimiz ham mumkin. Malaxit haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, malaxit grekcha malaxa so'zidan kelib olib chiqqan bo'lib, gulxayrini bargi, ya'ni gulxayriga gulxayri o'simligiga o'xshagan bo'lganligi uchun, bargiga o'xshagan bo'lganligi uchun malaxa so'zidan kelib chiqqan. Ya'ni o'sha asosiy bu bezak tosh sifatida ishlatishimiz mumkin. Mana ushbu vitrinamizda Murontov koni bor. Bizda yurtimiz hududida O'zbekiston g'arbida joylashgan Murontov konimizda bu kon unikal kon hisoblanadi, oltin koni. Unikalligi nimada? Avvalambor unikallik haqida gapiriladigan bo'lsak, unikallik biz tushunib olishimiz kerak. Uning uchun men sizlarga bir nechta fotosuratlar ko'rsataman.
Mana bu holatda oltinni sof mana ko'rinishini ko'rsatamiz. Bu oltinimiz tub konlarda bo'ladi va sochilma konlarda bo'ladi. Tub kondagi mana oltin kristallarni druzasiz yoki sof holatdagi oltin yon bo'lsa, endi keyinchalik siz ilmiy ishlar bajaradigan bo'lsangiz, maqolalar yozadigan bo'lsangiz, siz shu narsani hisobga olingki, siz o'rganayotgan obyektingizni har doim kattaligini, ya'ni masshtabini ko'rsatishlar kerak. Mashrab tarzida hozir biz bu yerda kumush tangani qo'yib qo'yganmiz. Qanaqa hajmdaligini shu ko'rsatishimiz uchun. Mana ushbu holatda mana ko'ryapsizlar, bir necha santimetrga ega bo'lgan mana tub oltinimizni anaqasini tub kondagi oltinni zarrasini ko'rishimiz mumkin. Bir necha santimetrda mashrab sifatida mana biz millimetrlarni ko'rsatib beryapmiz. Yoki oltin mana tub konlarda mana shu ko'rinish ham keladi. O'ziga xos mana ko'rinishlardan ega. Aniq geometrik shaklga ega emas. Mana misol oladigan bo'lsak, pirit degan mineralimiz bor, ko'pchilik oltin bilan adashtirishadi. U o'sha oltin rangida sarg'ish oltin tusda bo'lganligi bilan kubik singonada bo'ladi. Mana osh tuzini ko'rgansizlar? Osh tuzi o'sha kubik singonada. Pirit ham kubik singonada. Mana endi oltin haqida gapiradigan bo'lsak, oltinni aniq geometrik shaklga ega emas. Yoki mana bu ko'rinishda oltinni eng yaxshi hamrohi bor. Eng yaxshi hamrohi bizada kvarts. Hozir mana shu oltin kristallarini mana dendritiga e'tibor beradigan bo'lsak, ajdarhoga o'xshaydi. Ajdarhoga o'xshagan joyi bor yo'mi? Mana kvarts bilan o'sishmasini ko'rishimiz mumkin, qonli o'sishmasi. Bu oltinni eng yaxshi, ya'ni hamrohi kvarts bo'ladi. Kvartslar ham endi turlarga bo'linib ketadi. Madan oldingi kvartsimiz bor. Madan bilan birga keladigan kvartsimiz bor va madandan keyingi kvartsimiz bor. Bular bir-biridan qanaq farqlanadi? Bundan tashqari kolomorf kvartsimiz bor yoki o'sha ustun simon kvartslarimiz bor yoki to'lqin simon shaklidagi kvartslar bor. Buni hammasi o'sha madanlanishdan bog'liq. Madanni biz qayerda topishimiz mumkin? Madanlanishni o'zi hosil bo'lishi bizada o'sha Muruntov konini oladigan bo'lsak, bu metamorfik tojinslarni qayta o'zgarishidan ya'ni shu gidrotermal eritmalar ta'siri natijasida qayta o'zgarishidan shu Muruntov konimizda ya'ni ko'mirlashgan karbonatli, seritsitli, uglerodli sinanislar ichida, ya'ni bizda shu madanlanish yuzaga kelyapti, seritsitli mana kvartsimizni ko'rishimiz mumkin. Yoki mana o'ziga xos ya'ni tektonik birikchalar natijasida, tektonik harakatlar bo'lgan natijasida, ya'ni yoriqlar paydo bo'ldi, yoriqlarimizda o'sha tojinslarimiz maydalandi. Maydalangan tojinslarimiz mana kvarts bilan sementazatsiya bo'yotdi, o'ziga xos mana shakllar hosil qilyapti. Yoki mana nariga alevletli, seritsitli uglerodli sinanislarda kvarts tomirchasini ko'ryapmiz. Mana bu qatorda oxirida ko'ryapsizlarmi? Mana shu madanlanishni, shu metamorf tojinslarning ichiga tektonik harakat natijasida yoriq paydo bo'yotdi. Bu yoriqlik orqali bizda gidrotermal eritmamiz kelyapti va o'ziga xos metasomatoz degan bizda jarayon bor. Meta so'zi o'zi shu bug' degan ma'noni aytadi. Shu bug'li fluidli uchuvchi komponentlar hisobiga bizda madanlanish yuzaga kelyapti. Yaqin yaqinlargacha oltin shaffof holatda uchramaydi degan fikr yuradi. Lekin mana yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlarining Nevada shtatida bizda shu yarim shaffof holatdagi mana oltin ya'ni dendritlari topildi. Bu ham shu bir qiziqar yangiliklardan birini aytishimiz mumkin. Bay aytib ketdik, bizda oltinimiz tub konlarda bor va sochilma konlarda bor dedi. Mana sochilma konlardagi oltinni ana qilamiz. Tub konlarda nima sababdan farqlanyapti? Tub konlarda oltin o'ziga xos o'tkir zirapchaga o'xshagan, ya'ni bizda qirralarga ega bo'ladigan bo'lsa, tub kondagi oltinimiz mana sayqallanganligini ko'rish, sochilmadagi oltinimiz qirralardan ya'ni sayqallanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha tub kondan daryo suvlari o'sha oqizib kelganish natijasida o'tkir qirralar yo'qoladi. Shuning uchun bizlar oltinni shu yondalariga qarab turib o'tkir qirrali bo'lsa biz uni tub konda hosil bo'lganligini tushunishimiz kerak va bu holatda ko'radigan bo'lsak sochilmada, ya'ni buni hosil bo'lgan joyi boshqa joyda daryo buni oqizib kelganligini dalolati bo'ladi. Mana endi siz shu oltin yondalarni shakl shamoliga qarab turib qanaqa shartda hosil bo'lganligini sizlar tushunchaga ega bo'ldinglar. Mana bu dunyodagi eng katta sof oltin yondisi. Sof holatdagi mana oltinimiz uchrasha. Bu Avstraliya qit'asida Holterman degan plita bor. Bu sof oltinimizning og'irligi 260 gram. Kilogram. 260 kilogram sof holatdagi oltinimiz. Buni kutilgan mehmon deb nomlash. Nimaga?
Endi sanat miqyosida oladigan bo'lsak, mana shunaqa 1 tonna tojinsa olinadida, un holatigacha maydalanadi. Maydalangandan keyin bu maxsus o'sha ishqorlarni, kislotalarni yulgandan keyin 1 tonnadan bizlar 2 gram oltin oladigan bo'lsak, bu sanat qopqon hisoblanadi. Ya'ni bizlari mana shunday qilayotgan xarajatimizni qoplaydi, o'zini qoplaydi degan ma'noni bildiradi. Botimizda endi mana unikal konlar haqida gapiradigan bo'lsak, 260 kg, 2 gram qaytda, 260 kg qaytda. Nimaga endi kutilgan mehmon? Dastlabki holatda o'sha 26 kilolik oltin topilgan, keyingisi 32 kilolik, keyin 70 nechi kilolik, undan keyin 116 kilolik va eng oxirgi topilmasi, mana kutilgan topilmasi 260 kg saf holatdagi oltinimiz. Mana bunday joylarimiz unikal kon deyiladi. Baxtimizga shunaqa bitta unikal kon bizning yurtimizda mavjud. Bu konuda bütün dünya investorları, işbirlanmaları, tadbirkarları bilişadı. Bu konumuzda bizde de Morontav da namlanadı. Yani altın konulardan inen bitirse yurtumuz hududu cöyleşken bu Sarmış konu hesaplanadı. Sarmış konu gidritermal şaraitte hası bulan konumuz buladı. Asasen madenlenişi bu kvarsda, şu slanislerde, şu yakimaşı kvarslaşken slanislerimizde, şu ya'ni bizdagi sulfitlarimizning inlarni hosil bo'lishi va shu sulfitlar bilan bog'liq bo'lgan, ya'ni oltin sulfitli farmatsiyaga kiruvchi konlardan biri hisoblanadi. Oltin mana shu bizga qanab qidirishimiz mumkin. Oltinni deganimizda bizlar mana shu kvarsning o'zgarishiga, kvarsni qamrovchi tojinslarimizga va o'sha qamrovchi tojinslar ichida o'sha biz metamorflashgan mana kvarslashgan slanislarimiz bo'ladigan bo'lsa, shular ichidagi pirit, arsene piritni de ichida o'tirgan oltinimizdan aqlashimiz mumkin. Mana bu holatda endi sulfitlardan bog'langan bo'lsa, texnologiya jihatdan bu bizga ozgina qiyinchilik uyg'otadi. Nimaga endi boyiga bizlar sulfitlar bilan qanaqa darajada bog'langan, bu sulfitlarni ichida donalar bo'ladigan bo'lsa, donalarni bizlar hajmini bilishimiz kerak. Qanaqa hajmda kelyapti. Buni bizda o'sha texnologik mineralogiya degan yo'nalishimiz bor. Bu yerda o'sha tashkil qiluvchi, ya'ni bizdagi madanni tashkil qiluvchi, madanni qamrovchi minerallarimizni hajmini, optik bizda mikroskoplarimiz bor. Mana shulardan bittasi oladigan bo'lsak, PALAM degan polarizatsion mikroskoplarimiz bor. Madanli o'sha madana qasos oladigan bo'lsak, PALAM 213 degan mikroskoplarimiz bor. Bu o'shanda bizlar mikroskop ostiga qo'yilgandan keyin qanaqa holatdaligini biz bilishimiz mumkin. Endi ularni zarralarni katta kichikligini bilib olgandan keyin, ya'ni biz katta-katta mana korxonalarga bo'ladigan bo'lsak, oltinni boyitish korxonalari haqida gapirilgan bo'lsa, bu yerda o'sha zarralar o'lchami laboratoriya sharoitida o'lchanib olingandan keyin, biz olingan tojinsimiz mana shu bir bo'lak tojinsini bo'ladigan bo'lsa, o'sha olib kelingandan keyin tob jinsi ma'lum bir ya'ni hajmdan maydalanadi. Qisqartirib, elanib, o'sha gravitatsion boshqa anaqalar bor, usullar bor. Shu orqali bizlar oltinni, ya'ni bitta xususiyatlardan bittasi uni og'irligida. Sof oltin haqida gapiradigan bo'lsak, sof oltinimizdan juda cho'ziluvchanlik xususiyatiga ega 2 kilometrlik sim olishimiz mumkin. Elektr tokini o'zidan juda yaxshi o'tkazadi. Shu elektr tokidan o'tkazishini bizlar uni qidirishda mezon sifatida ishlatishimiz mumkin. Ya'ni elektr razvedka qiladigan bo'lsak, elektr tokini juda yaxshi o'tkazganligi uchun qayerda o'sha anomaliya o'sha elektr tokini o'tkazuvchanlik bo'ladigan bo'lsa, o'shan birlamchi yoki ikkilamchi aryollarni belgilab olishimiz mumkin va duch kelgan joydan ko'vlagan demasdan aniq yo'llantirishimiz mumkin. Shu yerda shunaqa bo'yapti, mashina shunaqa bo'yapti va o'sha umumiy o'sha geofizik tadqiqotlar olib borilgan hudud belgilab olingandan keyin, aryollar belgilab olingandan keyin burg'ulash, ya'ni uskunalar qo'yiladi. Burg'ulash uskunalari qo'yilgandan keyin bizlar o'sha burg'ulash orqali olingan namunalarni olib turib, namunalarni yana laboratoriya tahliliga beramiz. Laboratoriya tahlilida turli, ya'ni tadqiqot vositalari bor. Shulardan bittasi shu optik petrografik tadqiqotlar deyiladi. Bu o'sha qamrovchi jinslardan nima bilan kelyapti, qanaqa ichida kelyapti. Undan keyin o'sha maxsus laboratoriyada yo'naltiriladi. Qaysi biz yo'nalishga berishimiz kerak. Ya'ni bundan tashqari ya'ni bu o'sha yuzaki vizual ko'radigan bo'lsak, vizual ko'rinmaydigan darajadagi oltinni mayda dispers holatdagisidan ishlashimiz mumkin. Dispers degani bu juda kichik hajmlarda bo'lishi.
ya'ni fazaviy panjaralar ichiga kirib qolishi mumkin. Mana bu yerda o'sha bizda rentgen tomografiya, boshqa-boshqa bizda usullar, o'sha laboratoriyalarimiz bor. Laboratoriyalarda elektron mikroskoplarimiz bor. Elektron mikroskoplarda bu qanaqa darajada bog'langanligini biz aniq ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun bizlar foydali qazilmani qazib olishda ketkazilayotgan xarajatlarimiz ko'p bo'lganligi uchun foydali qazilmani narxi ham balandroq bo'ladi. Hozir ko'ryapsiz, shunda qon sifatida shakllanishiga, o'sha madanni sanoat talabiga javob berishini o'zini xos parametrlari, belgilari, bosqichlarini ko'rasizlarmish. Shunga qancha sarf xarajat bo'lganligi uchun shuni narxda, ya'ni shunga, ya'ni yer yuzida tarqalish qonuniyatlariga ham bog'liq. O'sha ko'proq bo'ladigan bo'lsa, narxi pastroq bo'ladi. Ya'ni boyroq bo'ladigan bo'lsa qonimizda endi oltinni ko'p uchrayd, ko'proq tarqaldi, bo'tmindan shundan oltinning narxi past bo'ladi degan narsa emas. U dunyo bozorida mana belgilangan o'zini qiymati bor. Qiymati bo'yicha boshqa, ya'ni foydali qazilmalarga nisbatan qiyinroq ajratib olishi va o'ziga xos boshqa xususiyatlarga ega bo'lganligi uchun boshqa qayta qazib olinayotgan foydali komponentlarga nisbatan, ya'ni uni xususiyatlariga qarab turib, uni narxi belgilanadi. Hozir oltinni konlari haqida, oltin haqida ma'lumot berib ketdik. Oltin bo'yicha savollar bormi? Ha, menda bor. Bering savolingiz. Insoniyat oltindan qachondan beri foydalanib kelmoqda? Oltinni tarixi haqida gapiradigan bo'lsak, oltin juda qadim zamonlardan beri, ya'ni insoniyat tomonidan ishlatib keladi. Asosiy oltinga bo'lgan qiziqishni oladigan bo'lsak, ibtidoiy chavad davridan, o'sha tosh asridan boshlab turib, oltinni o'ziga yaltiroqligi, o'ziga xos oltin simal yaltiroqligi, ishlov berish osonligi va o'sha boshqa metallarga nisbatan zanglanmasligi insoniyat tomonidan shu qadrlanib keladigan bo'lsa, keyinchalik buni ya'ni shaharlar paydo bo'lishi, davlatlarning paydo bo'lishi, o'tiroq holatga o'tilgandan keyin oltin pul birligi sifatida ishlatilishi boshladi. Ya'ni umumiy oladigan bo'lsa, yurtimiz hududi bo'yicha oladigan bo'lsa, yerimizdan avvalgi davrlarda ham foydalanilgan kon, qadimiy kon o'shalari bor. Umumiy mana bizning hududimizga yaqin bo'lgan hududlar haqida gapiradigan bo'lsak, Toshkent viloyati qadimda iloq deb nomlangan. Qadimiy iloqda konchilik mana ana qilinadigan bo'lsa, yerimizdan avvalgi 1000-2000 yillarga to'g'ri keladi degan, ya'ni yozmalarimiz bor. Oltinni qadimda shu turli xalqlar turli belgilarni belgilashgan. Mana misol oladigan bo'lsak, Misrda oltin konlari qop, ya'ni chizilganda shu yerda o'sha oltin anaqasi belgilangan. Boshqa joylarda mana misol tovoq ko'rinishida yoki boshqa-boshqa shartli o'zining belgilari bo'yicha qadimdan o'sha qadimiy qo'lyozmalarda, hattoki o'sha papiruslarda ham o'sha oltin konlarini o'ziga xos shartli belgilari bilan o'yilib ko'rsatilgan. O'sha insoniyatda juda qadim zamondan beri bu metal bilan foydalanib kelayotganligini sifatini bildiradi. Dunyoda topilayotgan oltinlar asosan tabiatda necha xil ranglarda uchraydi? Endi oltinning ranglari haqida gapiradigan bo'lsak, asosan bu oltinning kimyoviy tarkibida, ya'ni boshqa metallar bilan birgalikda uchrashiga aytiladi. Agar oltinning tarkibida kumush ko'proq bo'ladigan bo'lsa, bu oqish sarg'ish tusdagi oltin bo'ladi. Saf holatdagi oltinimiz qizg'ish oltin rangda bo'ladi. Va bu boshqa yana birikmalar bilan, shu qo'shilmalar bilan bog'liq. Asosan endi bizda rang ko'rsatkichlari deyilganda, oltinga rang berishda ko'proq probasiga bog'liq. Misli oltinimiz bo'ladigan bo'lsa, kupra aurit deyiladi. Agar bu vismutli oltin bo'ladigan bo'lsa, bismut aurit deyiladi. Oltin bilan kumush bilan birgalikda oltin kumush bilan birga keladigan bo'lsa, ya'ni kumushning miqdori ko'proq bo'ladigan bo'lsa, elektrum deb ataladi. Shunga nisbatan shu o'sha nomlanishiga qarab turib, bizlar oltinning qanaqa miqdordaligini aniqlashimiz mumkin. Endi probasi bo'yicha haqida gapiriladigan bo'lsak, eng toza oltinimiz 4.9 bilan belgilanadi. Endi mana ko'pchilik eshitgan 583-chi proba yoki 837-chi proba, 40-chi probalar 800'dan yuqorisi deyiladigan bo'lsa, o'sha 500-chi probada 1000 dan 500 ulushida o'sha bizda sof oltinimiz, qolgan qo'shilmalar sifatida kumush ishlatilishi mumkin yoki mana mis ishlatilishi mumkin. Boshqa, ya'ni o'sha metallar oltin bilan qovushaladigan, ya'ni oltinga o'zini diagnostik belgilarini o'zgartirishga xalaqit qilmaydigan metallarning ulushiga to'g'ri keladi.
talabalarımız bugünkü bana sayar dersimizde o nihayet yetkizemiz. Keyingi sayar dersimizde kesiz yurtimiz hududiga başka altın kanları hakkında malumat bu altın kanlarını hasıl bo'lishi, altın kanlardagi o'sha madanlarimizdan qaysi minerallarimiz keladi va bularni o'sha qidirib topish belgilari bo'yicha umuman O'zbekiston hududida nechta xil yo'ldan oltinlar hosil bo'lgan, qanaqa farmatsiyada keladi, farmatsiya deyilganda o'sha u o'zining xos madanni ko'rinishi, madan qanaqa ko'rinishda bo'ladi, qanaqa shakllanganligi haqida to'liqroq ma'lumot berib ketamiz. Shu bilan bugungi sayyor darsimiz va sohasiga yetdi. E'tiborlar uchun katta rahmat.